Pon üstü şumka bo'lgan tomlari geçe. Şumka bo'lgan. Dostlar, avtomat korobka. Ushbu avtomashinamiz. Pablo Cruz'tiki. Cruz'tiki. Lacetti Cruz avtomashinasiniki. Desam, bozorda ko'rsatolmayman. Shu yerlarini ham ko'rsatish kerak o'zi aslida. Taylarini, bu yerlarini. Turibdi mana. Ko'rishlaringiz mumkin, ko'rinligi umiddaman. Pechatlarigacha turibdi. Buraya obunachilarimiz uchun va do'stlar, Next 2larni ko'ringlarchi. Ushbu avtomashinamiz o'zimiz Akixonlardan chiroyli qilib kelishtirib beramiz deyishdi. Ushbu avtomashinamiz 15 ga 16 kraskasi toza, aka. Kraskasi toza. Qaysi kapotda qaysi tomon? Kapotda, sizning kapotida, tepasida bor. Ichiga o'tmagan, a? Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan, xo'p bo'ladi. Ushbu avtomashinam 80 necha ming yurgan? 83 ming kilometr yurgan, to'rtta balonimiz yaxshi. Eng qiziqarlisini hozir ichkarisida ko'rsataman do'stlar. Hozir ko'rib olinglar ichkari nimalarni. Hop, Lux konditsioner, 3-chi pokoleniya reduktorimiz o'rnatilgan, Donf motorimiz, akkumulyatorimiz yaxshi holatda mana. Bu yerlarning ham podramniklari ham butun holatda. Ushbu avtomashinamizga yorug' chiziq tushmagan. Motor ochilmagan, ha, umuman. Motor ochilmagan, mana orqadan ko'rinishlari, do'stlar, mana yoppa ko'rinishi. Ko'rishlaringiz mumkin. Konditsioner va Donf motorimiz ekan. Daverasan beraverasizlar bunga. Daverasan beraverar ekan. Ushbu avtomashinamizga bu yerlarni ham ko'rsatib bersam, bozorda ko'rsatolmayman. Shu yerlarni ham ko'rsatish kerak o'zi aslida. Taylarini, bu yerlarini yaxshi holatda. Xo'p. Mana bu yerlari ham butun, juda ham ideal holatda turibdi ushbu avtomashinamiz. Xo'p, ejikar qimmat o'sha pultlarimizdan o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Chokilari joy-joyida. Buni adashmasam polirovka qilib beribsizlar-a? Tayyor polirovka qilib berishgan ekan mana bu yerlari pechatlar bilan turibdi mana. Ko'rishlaringiz mumkin, ko'rinligi umiddaman. Pechatlarigacha turibdi ushbu avtomashinamiz. Chihol poli qilingan mana. Hoppa ko'rinishlari. Hop, kolonkalarimiz. Pioner kolonkalarimiz. Avto sistemasi o'ziniki. Vratnoy. Pon üstü shumka bo'lgan tomlarigacha shumka bo'lgan ushbu avtomashinamiz. Almashinagan detali yo'q, ha, xudo xolasa, aka. Yo'q bo'ladi. Mana eng qiziqasi, mana do'stlar, avtomat korobka. Ushbu avtomashinamiz, hop, tuning qilingan ekanda biroz. Biroz tuning qilingan, Lacetti barimiz o'rnatilgan. Avtomat ham Lacetti-mi? Avtomat ham Lacetti. Lacetti'dan ko'chirilgan. Rolni ham Nexus 3-tiki qo'ygan. Rol ham Nexus 3-tiki qo'yilgan ekan, mana bo'lsa. Yoppa ko'rinishlari. Mo tablo Cruz'tiki. Cruz'tiki, Lacetti Cruz avtomashinasiniki. Mana yoppa ko'rinishlari. Orqasini ham bagajini ham bitta ko'rib olsak, ko'priklar tashalgan ushbu avtomashinamizga. Yaxshi holatda. Lux konditsioner ushbu avtomashinamiz. Metani, temir metan, 100 talik temir metan o'rnatilgan ekan mana. Pon üstü shumka bo'lgan, shumizalsa bo'lgan ushbu avtomashinamiz zapaskamiz bor, damkirat kuluch qo'shimcha jihozlari bor ushbu avtomashinamizda. Tak. Oba. Aka petno rektopka? Petno rektopka. Yo'q, yo'q, yo'q. Hop, bu yerlarini ham ko'rsatib ber, bozorda ko'rsatolmayman, shu yerlarini ham. Ustasiga borib ko'rsatib olinar ekan, xudo xolasa. Aka, buni narxini qancha deyapsizlar? 6800. 6800 kami bor. Kami bor, chip-chip naqa beramiz. Qanchani atrofida kelishamiz endi dangaliga. Gaplashaveramiz, kelishaversin. Xudo xolasa kelishaveramiz. Kelishaversin, gaplashaveramiz. Xudo xolasa avtomatdan so'raganlar uchun mana eksklyuziv bo'ldi. Buni boshqa mashinaga ham kelish imkoniyati bormi aka? Yo, bu naqd pul zarar aka. Naqd pul zarar, jindepinda yetmay qolsa imkoniyatichi unga. Bilaveramiz. Imkoniyati bor ekan ajdalarga. Bank orqali imkoniyati? Bo'laveradi. Unisiga ham kelish imkoniyati bor ekan do'stlar. Bemalol telefon nomerlari mana ekranda, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar.